Yangi modellarimiz Crocslar degan ranglari bilan ko'rsatilgan. Yumshoq тапочка larimiz ham bor. Lofu, Xitoyniki. Mana buni ham ranglari, modellari bilan. Keyin mana bunaqa kitolarimiz bor. Original Tailand kitolar. Тапочка lar, krossovkalar bor, mana yumshoq Cloudniki. Bunaqa Skecherslar bor. Modellarni ko'rsating. Bunaqa modellarimiz chiqqan, chiroyli shisha подошв li trenddagi krossovkalarimiz bor. Ichkarida ham krossovkalarimiz bor. Ichkarida ham assortimentlarimiz ko'p. Har xil modellari, razmerlarimiz mavjud. Bemalol kelib, har kuni ishlaymiz, xarid qilishingiz mumkin. Manzilimiz lokatsiyaga keladigan bo'lsak, Menda bor eski Xizmat bozori, центральный darajasi, to'g'ri darajadan kirib kelishda, darajadan kirib kelganingizda 100 metr, 150 metr yurganingizda, 150 metr yurganingizda mana chap qo'lda joylashgan joyimiz. Shalvarlarimiz, futbolkalarimiz, shimlarimiz bor.